Bugün hurmatli obunachilar Boboxon optimchini qo'rasida biz sizlar kutgan kun keldi. Boboxon 3-4 kun damda olib turib, bitta noyoblaridan olib kelib yubordi. Xo'rozda narxlar qaytardim. Narxlar tushardi. Assalomu alaykum. Boboxon, alaykum assalom. Tashvishlar yaxshimi, Jazirbek? Nar tomon to'svoringlar aka. Hurmatli obunachilar, arashallar bugun 2 parti ko'rsatamiz. Arashallar hamda qisorilar aka. Kashtallar. 2 xil qo'ydi ko'ryapman. Avg'onlar yo'q bu safargi videomizda. Yo'q, avg'on yo'q, aka. O'tgan safargi videomizda bitta tog' olibdi. Ha, Namanganli xo'jakamizga berdi hammasini. Alloh razı olsun. Baraka topsin. Telefon qilib aytdi. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, sizlarga tavsiya qilamiz. Boboxon optimcha yana bugun narxlarida xudo xolasa yer bilan bitta qilib Bahola qo'lda oldini bugun bitta bangladesh berasiz. Bahola qo'ldan kelgancha qo'yamiz o'raga. Narxi ham zo'r aka. Qo'ylarni bitta olib qo'ying aka. Haqiqatda tomosha qiladiganlari keldi mana. Bahola aka, bu safar endi novoslarni sotib yuboraman shekilli. Chissa. Xudo xolasa. Aka, xudo xolasa aka bizni qo'yimizni olmasa ham videolarimizni ko'rib like bosib turgan akalarimizga aka. Aha. Bitta duo qilsin, qo'ying zo'r o'lgungacha bozoring zo'r bo'lsin deydi aka. Xudo xolasa o'shalar duosi bilan yana tugatib yuboraman. Osmonda qora bulut davomi kommentariyada. Ha, bo'ldi. Ammo yomon kuchli gap. Kommentariyani bitta o'qib qo'yasizlar akalar. Biz video rolikni boshladik. Sahnamizga olib chiqamizmi yo shetda ko'rsatamiz? Yo, sahnaga olib chiqamiz aka. Voy voy voy, mashalloh. Bu aka xijolat bo'ladigan qo'ylar va aka xolasiz u atmal bo'lgan olib chiqdiklar nima qilaveradi? Alloh rozi bo'lsin. Boboxon, mana shunaqa tempdan tushmang. Faqat oldiga chiqsangiz chiqing, pastga tushmang. Xudo xolasa aka, narxini bitta eshiting aka, o'z yuzdan maza qilasiz aka. Maza qiladigan bo'ladimi ish qilib? Yo'q aka, bunga qarang, qo'yiladi aka. Mashalloh. Mana shu yerda qilib beraylik videoda Boboxon. Bitta tashqariga olib chiqing. Bo'ldi, gap yo'q. Men u yerda turaman, chiqishidan bo'lmasa obunachilarimizga bitta ko'rsatib boshladik. Bo'ldi aka. Ko'taringki kayfiyatda videoni boshladik, like bosish va do'stlaringizga videolar ulashib berish esdan chiqmasin. Mana akalar, birinchi partiyamizni chiqarishni boshladik, xudo xolasa. Buni soni nechta Boboxon? Buni soni aka 57 tami? Mashalloh, dumbalarini qaranglar akalar. 60 ta bo'lsa kerak aka. Haqiqiy udorlari mana. Tavsiya qilamiz obunachilarimizga. Birortaligi osilgan, bemani dumbali qo'y yo'q ichida, xudo xolasa. Ishqibozlariga mana videoda boshidan tavsiya qilib qolamiz. Kelaverasizlar. Sababi kelgan qo'ydi ham, sotilgan qo'ydi ham sanamayapmiz aka. Yo'q, o'tgan safar ham bitta 2 ta odam olib qo'ydi-da qo'ylaringiz, to'g'rimi? Aka, 60 taga olishaversan aka. 60 ta? Soni 60 bosh akalar. Qo'ylarni ko'ringlar. Mana shu qo'ylar xudo xolasa bir 4 oy, 5 oy yaxshilab boqiladigan bo'lsa, hali ishlab chiqardingizmi? Ha, ana shularga o'xshaydigan bo'lar xudo xolasa. Xudo xolasa aka, misol bitta bunday tashlardek joy bo'lsa aka, o'sha yerni qo'yni aka, fonni o'zimiz tozalayapmiz, misol qilib aytsak aka. O'shaning uchun bir xilda, bir xil vidli kelyapti aka. Bulutlarga yaqin joyda katta bo'lgan qo'ylar. Aka, o'zim qo'ydi qarang aka, birortasi men qani eshitib ko'rdingizmi aka bunday? Ko'ring aka, yuziga qarang qo'ydi aka. Ajoyib. Sifati gap yo'q. Alo. Mana shunaqa zo'rlardan olib keling Boboxon. Xudo xolasa olgan odam o'tgan safargidek Ali Hoji tog'amizga o'xshab telefon qilib. Bitta narsani unutishmasin aka. Qo'y serob aka. To'g'risi aka. Qo'yda aka asosiy narxi sifati tonida bo'ladi. Bozorda ham aka. To'ppa-to'g'ri. To'g'risi. Bozor yetishsiz ham aka qo'y serob. Ha. Bozordan ham olsangiz bo'ladi. Lekin aka sifatli zo'r narsa olib keling aka. Uyingizga kelib olasiz. Alloh rozi bo'lsin Boboxon. Aytdim-ku. Xudo xolasa aka. 2.5 million bas aka qo'yibsizlar aka. O'taman, tushaman aka. Bo'ylarni bitta ko'rsating. Oldin bo'ylarni bitta ko'rsating. Bo'ldi aka. Ushanglar Islom aka bo'ylarini. Bo'l qarang aka, bu qo'yiladi aka. Mana qo'ylar. Haqiqiy sorta bo'ylari keldi akalar. Bir ovozdan tavsiya qilaman. Bo'l qarang aka, o'zlarida aka. Bularda qani? Necha oylik dedingiz Boboxon? Aka 5 oylik, 6 oylik deyishaversan aka. 70 plus aka. 73, 74 kelyapti. Kallalarni qarang aka. Mashalloh. Qani? Bu kichikroq ekan-a bunisi? 70 plus ekan bu yer. Kisib olyapti, yotib olyapti. Buni qo'y, buni ko'ringchi. Xullas aka. Ash charsdan qilib bersangiz bo'lar ekan menga. 75. 70 olishaversin aka, standart aka. Qani buni ham bitta ko'ringchi. Bitta, ikkita, 75. O'zi nima deyapti mana? Vo, ana. Aka. Mashina ham bitta bo'yini ko'rib qo'ying. Kichkinasi ekan. Eng kichkinasi shu aka. 70 plus ekan. 70 aka. 70 aka. Eng pasi ham hurmatli obunachilar. Bu qo'zini qarang aka. Ayiqdan ajratib olib keldingmi? Nima bo'lon qani? Mashalloh. Qo'zini qarang. Polvon ekan bu. 60 bosh akalar, hamma yo'g'i xudo xolasa o'ta go'zal. Tavsiya qilamiz. Ayiq qo'li cho'ziq. Bularda bir 5-6 oy yemlab bo'lsalar ham xudo xolasa
o'ta lobar holatga keladi. Ha, aka endi bu qo'zlar aka voyasi ketdi aka. Aha. Bekordan bekor ajratilmaydi aka. Bular endi aka onasi yetib oldi aka. Ha. Qo'chqor kirib oldi bular aka. Mashalloh. Haqiqiy Buxoriy islom shogan qana aka. Salqinda ham o'zini ko'rsatadigan. O'xshash keladi. Ana. Mashalloh. Ajoyib. Boboxon optimga narxini eshitdinglar, yuradi qizdirmaylik. Bo'ldi aka. O'zlarchi ko'rmaymizmi aka? Ha? Asosiysi narxida deysiz-da. To'ppa to'g'ri. Bari bo'yinlar to'lang. Ikki partiya ko'rsatamizmi? Bitta kashtanlari bor aka. Aha. Bular optimga bahosi. Boboxon bitta yoring uka. Kashtanlari ham mashinani tengqurlari aka. Aha. Aka narxi aka 2 million 300 dan. Nima deysiz? 2 million 300 dan. Kami bor. Deb gapiring. Kami bor. Kami bor. Bizda hamisha kami bo'lgan aka. Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh. Afg'onlarni ham 20 metrdan chiqarib bo'lishdi aka. Odamda siz yuzi sixta aka. Hoji tog'amga necha pullardan berdi? Kelgani yo'q aka. 2 million 525 mingdan berdim 40 tasini. Barakasiga. 175 mingdan o'tib berdim aka. Ha. Bulardichi. Bularda aka 2 million 300 mingdan aka. Xo'p aka. Aytaman-ku. 2 million 200 mingdan o'tdimga aka. Ha. 10 ta maydasini o'zim chiqarib beraman 2 milliondan. 2 milliondan. Endi boboxon mashinaga bitta so'rayman. Maydasiga ham mana mashina aka. Aha. Bari aka. Mashalloh. Boboxon? Ho, aka. Mashinaga ozgina so'rayman. Obunachilarimiz tomon bo'la. 22 yaxshi narx-ku aka. Yo, zo'r. Bugun yana ham bitta sensatsiya qiling. Ko'p bas. Ozgina so'rayman. Aka, qarang, hamma joyda video qilyapsiz aka. Hamisha obunachilar bo'ling. Ha. Qo'y pirish ziyon qilmaydi aka. Aha. Foyda qilsa sotadi aka. 2 million 200 mingdan xayri bor. Telefon qilsin, o'zlariga o'tib beray aka. Xo'p, o'tib berasiz. O'tib beraman aka. Dadil o'tib beraman aka. Barakasini bersin. Kelib, mana naqasini tanlab olinglar bo'lsam aka. Aha. 200 ming farq qiladi aka. Bo'g'ini qarang. Mashina aka sizga. Bu qarang aka. Mashalloh. Qo'zini qarang aka. Zumbalari tikka nihoyatda chiroyli kelishdi. Sifatiga ahamiyat qarang mana aka. Mana videoni olib keling Jasurbek aka. Sifat deganda aka mana mana shu gapiriladi aka, qarang aka, juni. O'zini o'zi to'laydigan variantlari. Ha. Mashalloh. Mana aka. Endi qo'yib yuboring. 2 million 200 dan o'tib berasiz, boboxon. 60 tasini olsa o'tib beraman. Tanlab olishga. Aka, tanlab olsa kelishamiz aka. Men to'g'risi aka, batta bir xil bir xilda basta qo'y aka. Ha. Jichcha katta kichigi bor. Ha, katta kichigi bor aka. Bir xilda bo'lsa tanlab olishga ham qo'yib yuborasiz. Ya, bir xilda bo'lsa aka, aytgan narximdan tanlab olsin deyman aka. To'g'risi aka. Katta kichigi. Lekin buning ichidan aka, 10 ta maydasini uka chiqarib ber. Deyadigan bo'lsa 2 million so'mdan aka. Borana qo'lingiz bering. 10 ta ozlik qiladigan bo'lsa 2 ta o'rta, 6 tadan 12 ta qilib beray. Ha, 2 ta qo'shib berasiz yana. 2 ta qo'shib beraman. Alloh rozi bo'lsin, barakasini bersin. Yurishlarini bitta ko'rsatib beraylik. O'shaqa haydaylik aka. Narxida, optim narxida ham qilib beringlar. Ha. Misol uchun shuni tayoq tashlab o'rtasidan bo'lsa ketaveradi. Ya aka, mana 60 tani chiqardingiz aka. Ha. Chiqarib tur aka. Bir boshdan. Ko'p ekan aka. Qarang. Mashalloh. Jasurbek aka. Xo'p aka. Bir boshdan aka. Shuni o't kelib turib mana qarang. Mana metdamda to'sib turib, baqamda haydaydigan bo'lsa optim narxda ketaveradi. Lekin kelib, deb qilib tanlab o'ziga yoqqanini oladigan bo'lsa endi aka o'zingiz bilasiz. Shunisi bor. Shunisi aka. Haqiqiy mardlarga xos mana boboxon narxlarni yorib qo'ydi. Ichkariga olib kiraylik bitta. Yurishlarni bitta ko'rsataylik. Bitta ko'rsating aka. Kelaverasizlar. Agar musofirdan kirayotganlar bo'lsa, bizning videolarimizni bitta laykni bosib turib, aka Telegramdan vizib qilaverasizlar. Ko'rib, xohlaganlaringizni tanlab, narxini kelishib olaverasizlar. Musofirdagilarga aka nimaga unaqa arzon tanlab olish unaqa deydi aka. Musofirdagilarda aka to'g'risi aka. Ichaynda aka o'shadan turib, bizning videolarni ko'rib, havas qilib olaman deydi aka. O'shaning uchun aka musofirdagilarga yengiroq ham qilib beramiz aka. Misol maydasini olaman desa, qo'lingizni bering. 5 ta musofirdagilarga 19 dan qilib beraman aka. 19 dan uyiga yetib boradi. Alloh rozi bo'lsin. Uyga borgandan keyin pulini berishaversin menga aka. Misol meni qo'yim kasal kusal qo'yib asdi. Kartaga pul tashlab bering. Borgandan keyin bir sum zaga olasiz, olasiz aka, uyiga borgandan keyin pulini sana bersin. Barakasini. Yoqqandan keyin aka. Ishqvozlar aloqasi ko'rasizlar, ikkinchi partiyamiz olib chiqamiz. Kela mana kashtanlarda haqiqiy nomera dillari mana. O'ta yomonlarini olib kelsiz, boboxon bu safar kashtan o'ylardi. Aka borgan sari saylab olib kelyapsiz aka. To'g'risida aka. Bitta odamni qo'yaman bu. O'zimizdan aka to'g'risi aka yomon qo'yib kelyapsiz, sotishga qiynalyapti, o'shaning uchun zo'rini olib kelyapmiz aka. To'g'risi. Nazar qilsin aka, narxi yengilini olyapmiz aka, borgan sar aka. Aha. Alloh rozi bo'lsin. Sifati ham aka o'ta chiroyli. O'sha metrlarni bitta ko'rsataylik, yuqoriga aka, mana qo'zini. Kashtan o'ylar, dumbalarni qaranglar akalar. Sheriga bitta qo'ylar. Yuqoriga aka. Mana. Uruqqa tavsiya qilaman shuni mana aka. Hamma tomoni aka zo'r. Rangi tanaqa ekan. 80 ga boryapti.
75. 75 plus ham deylik. Qo'g'aryani qo'shing. Qo'g'aryan aka. Qo'zini qarang aka. Kichkina ekan, bo'yini ko'ringchasini. Eng kichkinasi. 75 ekan. Tikkaligini qaranglar akalar, mana nihoyatda tekis. Nasrubay aka qo'ydida, endi ja ko'pa maqta bo'lmaydi. Sizga sifatiga qarab aka zo'r qo'y boqsangiz boru aka. O'sha 5-6 kilo kilosi og'ir qo'ydan o'tib ketadi 100% aka. To'ppa to'g'ri. Men o'zimni tajribamdan aka bilib turayapman aka. Simental buqa ba. Ha, to'g'risi aka. Zo'rini boqing aka o'sha kilosi og'iridan o'tib ketmasa aytaverasiz aka shu qo'yni. Mashallah. Bu qo'zini ushlasizlar. Yana ham charchoqda qo'ylar. Yo'q. Bugun keldimi boboxon? Ha, muqoring aka. Otasiga o'xshab chistda muqoring. Kallani qarang. Mashallah. Jo'la yana 2-3 metrni o'lib olaylik. Bular necha oylik atrofda boboxon? Bir xil aka, sariqlar bilan bitta qo'raniki aka. Men prosta aka kashtanini sarig'ini addeni qildim aka. 70 plus aka. Pis olyapti, ha. Iloji yo'qda. Qarang aka. Qo'zini aka bunaqasiga ham ahamiyat berasiz aka. Aha. To'g'risi aka. 75 aka. 72 olishsin aka. Ha? Kvadratlarini mana aka. Kichkina bo'lgan bilan udar ekan bu ham. Kvadrat 80 ga 80 kelyaptimi yo 75? 75 ga 75 aka. Gap yo'q. Boboxon bularni nech bildingiz sen optimga? U kashtanni qarang aka. Endi narxi arzon aka. Narxiga shoshilmang aka. O'zingiz aka boqqan tashlabsiz, hozirdan aytaman aka. Buni qarang aka. 70 plus aka. 75 ga qo'y. Qo'l sifatini qarang aka. Gap yo'q. Boboxon narxini ayting. Qo'lni bering aka. Optimga. O'lingiz bering aka. 75 qatni qo'ylar. Aha. 5 santimetrdan metrdan olib tashlaymiz aka. Ha. 300 mingdan narxini olib tashlaymiz aka. Iye. 2.5 million qo'y ekan, ko'ryapman shu qo'zni aka. 2 million 200 mingdan qilib beraman aka. 2 million 200 dan. Ha. Maydasi 2 million buni ham aka. Yana o'tib berasizmi? Xayri bormi? Sizga o'taymi, ularga o'tayim? Menga o'ting. 50 mingdan o'taman aka. 21.5 dan. Soni 40 tami? Soni 37. 37. Hammasini olsin 2 million 150 mingdan aka. Aha. 7 ta maydasini chiqarib beraman aka. Qo'lni bering. Ha. Buni endi 2 million desa, ana bo'ladi. 50 mingdan maylashib bir haftalik yemini pulini o'tib beraman. O'sha pensioner tog'omlar uchun aka. To'g'ri. Necha achchig'im kelib qolsa 19 dan qilib beraveraman. Bor bor aka. O'zlar ko'rsatdi. Bular kelgan joyini ham videosini ko'rdi, bular O'zbekiston. Bu qo'zini ishi. Qirg'iziston tog'ida yurgan. Gap yo'q. Haqiqatda bugungi videorolikimiz bomba bo'ldi akalar, mana qaranglar. Sariqlar ichida ham xuddi shunaqasi bor, ko'rdingmi aka? Aha. O'zini. Masalloh. Mana. Yeyishlariga bir hafta sinovi bor. Aka, yeb ichishiga xudo xolasa qochilinmaydi aka. Chunki aka, misol aka, men syomka qilaman-u Jasurbek aka. Aha. 2 soat, 3 soat oldin yedirib, ichirib ana qilaman aka. O, shum qattiq. Masalloh. Hurmatli obunachilar, pastdagi raqamdagi aloqaga chiqib, savdo qilib, g'izillatoverasiz. Mana qarang aka, mana qo'zlar. Qo'zlar har tomonlama, xudo xolasa. Mana shu qo'zini bitta o'zinimda reklama qilib turar aka. Oh. Qarang aka. Tikkaligini qarang. Mana shuni o'zini nech pulga berasiz, boboxon? Aka, 2 million 300 mingga olishaversin aka. 2 million 300 ga. Kami bor. Kelishtirib berasiz, 2 million 300 demang. Mana qarang. Polvon aka. Ay, polvon. Haqiqiy sutga to'ygan enasi bilan yurib-a bular. Ha, dummalarni qarangda bir xilda bunday osilgan, posilgani yo'q aka. Mhm. Baholasa aka, boqsin, mazza qilsin aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bo'ldi shu bilan 2 partiya xolosmi? Aka, 3 dona aka bir zakas misolixim bor aka. Ha, uni ko'rsatdingmi? Ha, bitta obunachimizga ilinamiz aka, kimga nasib qilsa baraka topsin aka, to'g'risi. Birovga va'da qilolmayman, so'ragan ko'pu. 3 donani aka bitta chiqaramiz, narxini ham aka arzon qilib beraman. Ana birinchi partiyasi so'loqlardan yo'qmi? Jasurbek aka, mana shu qo'yni boqmaysizmi aka? Bu qarang aka, qo'chqormi bu? Mana aka. Mashalloh, kallalari ham o'ta bo'laycha ekan o'man aka. Aka, so'loqni qarang, qo'chqorni qarang aka. Ajoyib. Hurmatli obunachilar, endi keyingi partiyamizni ko'rsatamiz sizlarga. 3 dona o'ta noyob so'loqlarimizdan mana akalar, 3 dona haqiqiy udar. Bularga boboxon qo'chqorni zo'ridan ham bormi? Bor-da aka, kiyobonani olibtasi bor aka. Qani? Qani? Oh, mashalloh. Mana endi bitta kompaniya bo'ldi, xudo xolasa. Aka, xudo xolasa aka. Bitta obunachiga beraman aka. 4 yil, 5 yillab eslab yuradi aka. U qari qo'y bas bu aka. Bo'lsa aka 6 oylik yo 7 oylik so'loqlar aka. So'loqlarni ham akalar mana oldi to'lovlari boshlangan. Mana aka o'ziga barlab qo'chqorni qarang aka. Alloh rozi bo'lsin.
Boshqa qon-a bu, bo'laveradi bu qo'chqor. Qo'chqormi? Ha. Qo'chqor boshqa qon, aka. Aha. Bu bitta oila basta, to'g'rimi? Yo'q, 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 aka. Qo'chqor kallasi yo'q shekilli. Bu soliq aka, akalar qo'chqor. To'g'risini aytaymi, Jasurbek aka? Ha. Iltimos qil, 3 ta soliqdan aka ajratir deya aka. Ha, ha, ha. To'g'ris. Oma haqiqatda soliqda ham aka, hali 10 ta xaroblarni sotadi-yu, aka pulini talashmayman, zo'rini ajratib ber dedim, zo'rini oldim aka. Mashalloh. Ranglarini ham qarang. Qarang aka. Oyoq qo'llarini, quloqlarini qarang aka. Qo'lingizni bering, gap narxida aka. Aka. Nima desam bo'ladi? 3 milliondan desam bo'ladi. Yo'q, yo'q, nima demayman, jon aka. U yuradi, o'ynatib qo'yman. Bo'ldi, Jasurbek aka. Endi zo'rini chiqardim deb. Aka, qarang. Yaxshi kommentariya yozinglar. Aka, bitta qo'chqorni puli aka. Bitta qo'chqorni puli aka. $500, $600 ulay bo'ladigan soliqlar-da aka. Xudo xolasa, bo'ladi. 2.5 milliondan aka. Uyiga yetib boradi aka. Uyi bo'lsa bo'ldi aka. Ovor beraman. Yana oz-moz barakasiga o'tib berasiz. Ko'p. Telefon qilasizmi? Ha, bo'ldi aka. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, shoshilamiz. Mana haqiqiy. Hozir 6 oylik deyapsizmi bularni? 6 oylik, ha, aka. Yana bir oydan keyin uje qo'chqor qo'ysa bo'laveradi. Ha, bo'ylarini aka 70 plus. 75 demayman, 70 plus qilishorsan aka. Chunki qo'ylar tuluvga keldi-da, juni to'kilsa 1-2 sm ish ketadi. Xursand bo'lib qolishadi aka. 70 plus qo'chqorda ham lekin mana haqiqiy zo'rini qo'shildi akalar, tavsiya qilamiz. Qo'chqorni o'zini aka misol addeni sotaman desam ham 3 million aka. Qo'yg'u suyog'i 2.5 million so'mdan aka. Ishqvoz oldim desa aka, sotdim aka. Gap yo'q, barakasini bersin. Ishqvozlar, alloh qo'ya chiqarasizlar. Hammaga omad. Bizning kanalimizdan yuralashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.